Tildan chiqqan so'z dilga botar ekanda, do'st xiyonati yomon ekanda. Shundayin sinovli dunyoda bizlar orzu tomon yursak armon ekanda. Я это говорю, dardimni tinglang, yorim va'dasi yolg'on ekanda. Я это говорю, dardimni tinglang, yorim va'dasi yolg'on ekanda. Ey Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, bevafolardan o'zi saqlasin. Ey Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, do'stingman deb siring sotguvchidan saqlasin. Yuragim parcha-parcha aylar soxta kulgular, qaylarda qolib ketdi aytingchi sof tuyg'ular. Gar yiqilsam ustimdan kulishga ular tayyor, bu odamlar o'z foydasiga tulkidan-da ayyor. Chin do'stlarim deganim qo'ynimdagi ilonim, yorim jonim deganim qalbimdagi tikonim, yorim jonim deganim qalbimdagi tikon. Я это говорю, dardimni tinglang, yorim va'dasi yolg'on ekanda. Я это говорю, dardimni tinglang, yorim va'dasi yolg'on ekanda. Ey Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, bevafolardan o'zi saqlasin. Ey Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, do'stingman deb siring sotguvchidan saqlasin. Oy, oy, oy. Ey Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, bevafolardan o'zi saqlasin. Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, do'stingman deb siring sotguvchidan saqlasin. Do'stingman deb siring sotguvchidan saqlasin.